Bitta mazza qiladigan joyim Sarani boylashda. Hozir ko'rsataman qanday Sarani boylaman. O, assalomu alaykum, брат im, qandaysiz? Sarani o'zi keladi. Sara, идем. Ко мне. Bu kim bu? Tochkan xo'jayinimi bu? Идем сюда. Сара, ко мне идем. Джавио. Джавио. Ammo bir minut sabr qila olasizmi yo'qmi? Hech tinmay gapirasiz, hech jog'ingiz yo'q. Jog'ingiz jog'ingizga tegmaydi, sabr qiling, qani nima? Nikol o'ynayman deb tashlanadi, o'shaning uchun aylanib kelyapti o'zi. Идем. Bular qanday bo'lasan-a? Hamma ish qilig'ing menga yoqmaydi, bilasan. Tezda kelmasligini sababi ana shu. Ana shu. Men nima qildim bunga? Nima qildim men hozir masalan? Bir narsa qildimmi men birovga? Oldindan o'taman desa, sakraydi, tishlaydi, o'ynayman deydi. O'shaning uchun hozir bu sizlar aylanib keldi. Sara хороший. Bilinman endi nima deyishi. Просто layk bosib qo'ying.